Assalomu alaykum, hurmatli akalar, opalar, ukalar. Bugun 20-aprel, hafta kuniga dushanba. Biz ishni to'xtatib, ish qilmasdan mana narsa bilan shug'ullanyapmiz. Mana haliga tashqariga agat olish bilan mashg'ulmiz. Agatni ham o'ta mo'tadil. Ilonlarga oson qilib ilonni qilib olyapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa ayta olasizlar. Ular shu ish to'xtatib shu ish bilan bandmizda. Bosh rollarda o'zim. Mana bola choy ichish bilan band. Hammaga yaxshi kayfiyat, shunchaki ulashmoqchi bo'ldim. Salomat bo'lasizlar.